Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana Jinoradan yana xudo xohlasa yangi skuterimiz. Eshikchalik, shu yoshi kattalar aytishgandi. Eshikchalik qilib bergin. Nevaralarimni мороженое olib boray. Muzqaymoq yegizdirib kelay deb aytganlari uchun. Yangichasi. O'ta yumshoq. Жидкий tormozli. Magnitofoni bor. Bluetooth orqali bo'ladi albatta. Buni akkumulyatorlari 20,5 li akkumulyatorlardan 5 ta bo'ladi buniki. Qo'shimcha jihozlar ko'rsataman hozir. Eshigini yopamiz. Сиденье ni ko'tarib joyiga qo'yib qo'ysa bo'ladi uni. Сиденье ni joyiga shunday qo'yib qo'yiladi. 200 kilo yukni bemalol yuklab, oldi лобовой oynaga, telefon подставка, зарядный ga oldiga bor ekan. Mana. Shular magnitofonlari bu. Жидкий tormoz bo'ladi bularni oldi mana. Oldi tormozlar жидкий bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib, orqalari ham ochiladi mana. Nomer qoldiramiz, nomerga telefon qilaverasizlar, batafsil ma'lumot berilaveradi.